Bir, iki, üç başladık. İkinci guruh. Qaysi guruh tez bo'larkan? Qani arqamachi eniga. Qani esga. Bo'ldi. Ohe, ha vaqt ketgani yo'q hali. Ochib olasiz, yonlangga to'kib olasizlar, keyin vaqt ketadi. Darsga tayyormisizlar? Endi hammamiz chiqib kraska guvash orqali, barmog'imiz orqali bittadan barglarimizni bo'yab chiqamiz. Guruhlardan hamma chiqib, xohlagan rangiga barglarni bo'yab chiqishadi. Davomatni aniqlab olamiz. Mana barglarimiz bo'yaldi. Davomatimiz ham aniqlanib oldi. 2 kishi yo'q ekan, qolganlar chetda ekan. 3 guruhga bo'lib olamiz. Mana endi o'tirgan holingizni bajaraverasiz. 2 mening 2 mushtim bor. Kaftimizni ochamiz va musht qilib yopamiz. Barmoqlarni qulfladik, so'ng ko'tarib tushirdik, 1 dedik, uxlab qoldi, 2 deya uyg'otdik, 1, 2, 3, 4, birgalikda sanaymiz, yo'lbars panjasi kabi ularni o'ynatamiz. Qo'limda 5 barmoq, chap tezda o'rganib oldim. Keyingi mashg'ulotlargacha omon bo'ling bolajon. Rahmat aziz ustozlar. Endi o'tgan mavzuyimizni mustahkamlab olish uchun savollarga rag'bat kartochkasiga ega bo'ling metodimizdan foydalanib chiqib, har bitta guruhlardan chiqib savollarga javob topasizlar. Rag'bat kartochkasi oson. Akvareldan guvashni farqi akvarelimizda ranglarimiz bir-birini yoqmaydi. Juda bo'yaganda aralashib ketadi. Tiniq ranglar hosil bo'lmaydi. Guvashda qancha bir-birini ustiga yopsangiz ham yopib ketaveradi ranglar bir-biriga. Keyin akvarelimiz o'sha suvlar ishlanadi asosan. Juda to'g'ri. Men savolni tushunmadim. Qanday rang? Olov rang, yashil, binafsha rang. Qanday ranglar hisoblanadi? Olov rangmi? Issiq rangmi, sovuq rangmi qanday? Asosiy ranglar, ikkilamchi va uchlamchi ranglar. Endi mana yonimizda mana tasviriy san'at noan'anaviy usul texnikasi. Bu noan'anaviy usul texnikasida o'quvchilar mana ishlagan rasmimiz ham bor. Oddiy osh tuzi, qora yoki akril bo'yoqdek yelim va qog'oz kerak bo'ladi. Ijodiy fikrlashga, keyin insonda kayfiyatini ko'tariladi, keyin qo'l motorikalariga ham foydasi juda katta. Yonimizda qora qog'ozlarimiz turibdi. Mana qora qog'ozlarimizga xuddi bunga o'xshagan, lekin boshqacharoq rasm chizishni boshlaymiz. 3 ta guruhda mana qora qog'oz, akvarel yoki guvash, tuz va pufaklar kerak bo'ladi. Hammamiz qora qalam orqali oldin chizishni boshlaymiz. Qalam mana. Qora qalam orqali chizib olamiz. Chizganimizda kli orqali, surkab chiqqaningizdagi cho'tka orqali shaklni chiroyli chiqarib surkaysiz.
keyin ustidan tuz sepasiz. Keyin rang beramiz. Ha, to'g'ri aytdingiz. Bularga ham xuddi shunday gapni aytib qo'ydim. Ayting. Nima rasm chizishingizni tanlab olganingizdan keyin qora qalam orqali chizib olasiz. Keyin kleda surkab chiqib, cho'tka orqali tekislab chiqasiz. Keyin tuz sepasiz. Tuz sepib va to'liq tuz sepib olganingizdan keyin ranglar orqali bo'yab chiqasiz. Oqtarib, yaxshisini topib rasmni. Oho, bu gruppa juda aktiv. Xo'sh. Haligilar endi rasm topdi bitta. Bitta a'lochilar bor ekanda, o'shani so'raganda. Taylar kelganmiz endi. Chiqatdan oling. Chiroyli qilib seping. Rangni ustiga seping. Ha, o'sha eplab shoshib sepavering. O'zi tuz tushib ketadi-da, kliga tushmagan joydan, ha? Kile yo'q joydan tushib Ketadi baribir, ha? To'g'ri. Bular ham boshlab tuz sepishdi. Daraxtni shoxlari. Endi buni bargi ham, anaqasi ham kerak. Bo'lmay jo'natish bor. Masala qilyapti. Siz ham video dars qilaman deb aldab yurgan qizimiz shu bo'ladi. To'xtab turing, to'xtab turing. Ozgina qurib. Ko'taraveraylikmi kelaydi? Bu nima qilyapti? Kulkilarda baribir ana qaranglar. Ana, nima yomon emas, yaxshi chiqdi. Yaxshi chiqdi. Endi rang beramiz. Endi qurumasdan bersa bo'ladimi? Sal-pal ana qo'yib yo'q. Nima qiladi hozir bu? Rangni suvliroq berib, shimitib qo'yiladi. Kley qurumasdan turib? Kley qatimasdan. Quriydi. Kley tez quriydimi? Suyulganlaringdan keyin suvliroq qilib ishlaysizlar. Suvsiz quruqroq ishlasangiz tuz siljib ketadi. Tuzni ko'p qo'shamiz. Tuz suvliroq. Ha, yo'q. O'zi erib qolar ekan. Xo'p, qani. Hozir bo'yasalaring bo'lyapti. Mana ustiga naqa qilyapmiz. Chiqar ekanmiz. Gashnaqsi chiqadi. Tugadi suvi. Ha, bu yoq joyiga qo'ydik. Bunaqada ko'p ketib qolmaydimi? Kraska. Hatto hammasini bir tomoniga tushdim. Yo'q. Tuzni to'kdi, bo'ldi, cho'rdi o'zi. Mana qilib Hammasi ketadi deyapti, bizda yo'q. Yo'q, tushmaydi. Mana yaxshi bo'ldi. Qolgani qolaveradi. Mana chag'itmaydi. Yo'q, tayda bu. Mana tayda tuz ortyapti. Tuz so'rayapti. Qani endi rang. Boshlaydi endi. Sizlarga kelib o'zim yordam bermasam qolib ketadi. Bunday suvlarni qilasiz ekan. Rangi. Suvli qilib uni Suvimiz ketdi. O'sha quruq bo'lsa siljib Siz yashil yo'lan qilavermadingiz-da, men qizillik qilyaptiradim. Men oranjiy qilaman desam bo'lmadi. Suydan bering. Domla sariqqa Suv. Opa suv bo'laveryaptimi? Sariq bering sariqqa. Ko'zini qilaylik. Qora bormi? Qora, men qorani qilaman.
Ko'zi zo'r chiqdi. Nima? Ko'zi nima? Baliq bunda. Baliq dedi, uni o'xshayapti. Yo'q, o'xshayapti. Qanday Qanani bilasiz? Biz ham tayyorlaysiz. Bularda rang ko'p ekan. Sana, mana qilyapmiz. Biz bunda siren gullarni tasvirladik. O'sha birinchi chizib oldikda, kile yordamida shakllarni chiqarib tuz sepdik. Tuzimiz ozgina qatigandan keyin rang berdik. Mana ko'rib turibsizlar, siren gullari, barglari, ochto'q va joylari, soyalari bilan. Biz bu rasm orqali bu tuz texnikasidan foydalanib ishladik. Manzara yaratishga harakat qildik. Bunda biz daraxtni shoxlarini, nimalarni kengligini olgan holatda kuzda ifodalashga harakat qildik. Biz issiq sovuq ranglarni aralash qilib umumiy qilib ishlatishga harakat qildik. Bu ranglarni. Biz baliq nimasini ishladik. Animalistik janrga oid. Mana tuz texnikasi bilan ishladik. Bitta yorqin ranglar ishtirok etyapti. Orqa fon qora. Tillo balig'imiz bor. Tillo baliq tilaganlaringni beradi. Xudo xolasa. bo'lsa xursandmiz. Ularga bitta binolarni shunchalik harakat qilishibdi ularga. Yo vaqtdan Biz ozchiligimizda, hisobga ham olinglar. Lekin buni haligi ijtimoiy tarmoqda o'zi yozib qo'yaman. Qaysinisi chiroyli chiqsa o'zlari yozishadi. Ular yozadi. Keyin sizlarga tashlab boraman. Rahmat. Chiroyli chiqqan. mana ba'zi birlarda sabzavot, ba'zi birlarda meva, ba'zi birlarda hasharot. Kimga qaysi mevalar yoki hasharotlar to'g'ri kelsa, joyiga yopishtirasa, shakliga qarab, keyin ortiqcha bittasi bor, o'shani tez ajratishlang kerak. Qaysi guruhda tez bajarsa, o'shanga qarab rag'bat kartochkasini ko'proq oladi. Mana shakllar, mana tushuntiryapman, shakllariga qarab joyiga yopishtirish kerak. Bizga birasa qiyinini berdingiz. Mana shuni ber. Bir xil vaqtda beryapmiz. Bo'ldimi? 1, 2, 3 boshladik. Bering. Ikkinchi guruh bo'ldi. Yomon tezlashadi. Hozir qaysi biri ortiqchalik? Uchinchi guruh ham bo'ldi. Ha, bunisi ortiqcha ekan deb aytasizlar bittasi. Mana donlar bilan tushuntirasizlar biznikini. Qani, ikkinchi guruhimizda qaysi nima ortiqcha ekan? Nima ekan? Ha, mevalar joylashtiribsizlar, sabzavot ortiqcha ekan. Mana 3 ta beramiz. Birinchi bo'lganlarga. Ha, nima ekan? Hasharotlar ekan, ha? Bitta sabzavot ortiqcha ekan. Mana sizlarga 2 ta, ikkinchi bo'lganlarga. Bizda meva ortiqcha ekan. Hasharotlar. Ha. Qarang, shakllarni ko'ryapsizlar-a? 3 ta, hammasi har xil. Hozir beraman. Ochib bo'lib yonlangga to'kib bo'lgandan keyin boshlaymiz degandan keyin joylashtirishni boshlaydi. Aralashtirasizlar, uni ko'rib chiqaman. Qaysi guruh tez bo'lar ekan? Qani arqamacheniga. Qani sizga. Bo'ldi. Ohe, ha vaqt ketgani yo'q hali. Ochib olasiz, yonlangga to'kib olasizlar, keyin vaqt ketadi. Aralashtirib o'rayapmiz. Boshlaymiz. To'xtab turinglar. Hamma ko'k bo'ldimi? Boshladi. Qani mononi qizilim deydi. Kim olib ketdi? Yaramini. Shoshmayman.
ustoz mana qizil shekilli. Yarim. Yo'q, bu mana gulniki bu, mana. Bog'laring bon, kullarasan, tog'laringdan suvlar oqar. Tangrim suyib bergan husning, buncha go'zal, buncha Qancha qoldi? Qarab qo'y. Yurtimni bo'ling maqtagan, jajigina erkasiman. Yurtimni bo'ling maqtagan, jajigina erkasiman. Gulesa ozod yurtim, onajonim O'zbekiston. Hech kimga bermaydi seni, farzandlaring O'zbekiston. Gulesa ozod yurtim, onajonim O'zbekiston. Hech kimga bermaydi seni, farzandlaring O'zbekiston. Imonimiz butun vatan, ishonaver onajonim, xizmatingga doim. qarab qilyapsiz. Orqada qolib ko'rsataylikchi. Voy, to'kilib ketadi-da. Rasmini ber. Mana, rasm bilan bir xil. Xo'sh, Mana 3 ta rag'bat berdi. Birinchi bo'lib bajarganlariga mana. 3 ta rag'bat oldingiz. O'tiring, joylashing. Uchinchi guruh bo'ldingmi yo birinchi guruhmi? Rasmga to'g'ri keldimi? Hozir to'g'ri keladi-yu, mana u nima qildi? Kartochkalarimizni sanaymiz. Qani qaysi guruhda ko'p ekan? Sanang. Qani qaysi guruhda? 16 ta. Ikkinchi guruhimizda 16 ta. Savda. Qani birinchi guruhimizda 13 ta ekan. 13 ta. Nechta ekan? 10 ta. Nachet qaysi natijada? ikkinchi guruhimiz 16 ta bilan yutishdi. Eng ko'p Smile yutishdi. Endi qani Bularga rag'bat. pechene beramiz. Kayf. Olinglar. Yo'q, pechene bas. Darsda masalan kayfiyatlaring ko'tarildimi, ishtiyoqni oshiradi, sensorik va motorikani yaxshilaydi, qo'l motorikasini. Kayfiyat ko'tarilib, sizlarda ham kayfiyatlaring ko'tarildimi, nimaga erishganligi haqida gapiringlar. Ustozimiz o'tgan darslari bizga rosa yoqdi. Yangiliklar o'rgandik, tuz bilan ishlashdi. Harakat qildilar, davomatni ham yaxshi aniqladik. Ayniqsa mana yasaganlari rosa qiziqarli bo'ldi, yasaydigan narsalari. Ustozga rahmat. Bu qizimizga katta rahmat aytamiz. Mana o'zini chiroyli yangilik metodlari bilan bizga dars o'tib berdi. Xursand bo'ldik. Haqiqatda kirishimiz bilan davomatni aniqlash o'ziga xos bo'ldi. O'yinlar, mana tuz bilan ishlash bir boshqacha biz nima berdi bizga, Xudo xolasa borib bolalar bilan ishlaymiz. Bu o'yinlar undan ham o'zgacha chiqdi. Mazza qildik, bolalarcha bolalikka qaytdik hammamiz. Rahmat, sog' bo'lsin. Rivojini bersin. Doim yutuqlari ko'p bo'lsin qizim. Rahmat.